biz aqidamizga, e'tiqodimizga, millatga zarar beradigan o'rinlarda yoshlarni boshini aylantirib ulardan qotil yasaydigan odamlarga munosib muomala qilinish tarafdoriman. Alloh taolo Qur'oni Karimda jinoyatchilarga jazo berilarkan ularga rahmingiz kelmasin deb buyruq qilgan. Jinoyatchi bilan muomala qilinayotgan paytida jinoyatchini salomiga yarasha alik berish vojib. Bo'lmasa jinoyatchi jinoyatiga yana ilhom oladi, turtki oladi. Ha deydi, men xohlaganimni qila olar ekanman, hech kim hech narsa deya olmas ekan deydi. Qarshisiga zulmga qarshi ya'ni javob borligini ko'rsatib bera olgan millatdan zulm chekinadi. Har narsaga bo'yin egib turaverish odob axloqqa kirmaydi. Ba'zan keskin javob bo'lish kerak. O'sha keskin javoblarimiz ko'p trendga chiqdi-da, shuning uchun odamlar shunaqa deb o'ylaydi. Yo'q, unaqa emas. Ba'zan qattiq gapirsam, ba'zan o'sha qattiq gapirganimni samarasi, natijasi biz xohlagandek bo'lgandan keyin uzr so'ra olaman men. Jinoyatchining salomiga yarasha alik berish vojib. Har narsaga bo'yin egib turaverish odob axloqqa kirmaydi. Ba'zan keskin javob bo'lishi kerak.